28 sentyabr, 07:58. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli bizani подписчик lar. Bugun 28 sentyabr, sentyabr oyining oxirgi bozori. Xudo xohlasa, sizlarga mashinalarni baholarini bir qator e'tiborlaringizga havola etib boraveramiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, подписка bosib qo'yinglar videolarimizga. Kanalimiz ichiga kirib ko'rsangizlar, chiroyli chiroyli videolar bor. Любой mashina videolarini qo'yib boraveramiz. Bir qator sizlarga hozir ko'rsatib o'tiraman hammasini. Boshladik aka. Nechanchi yil ekan bu? Tushirsa bo'ladimi? Necha kunlik? Bir yillik. 2025, oqshom chiqqan Cobalt Style variant. Без пробег axir. Xo'p, ina ko'rib turibsizlar, avtomat коробка, ishlari to'shalmagan, salon mashinali. Salonu. Necha so'm bahosi? 160. 160 million. Nomeringizni aytib bering. 91lik 275 02 92. Nomerni chiqib oladi, o'zlari oladimi yo O'zlari oladi. 1-2 so'm qaytib berasizlar naqd pul bo'lsa. Qaytib beramiz axir. Договор бартер? Ha, Bor. Договор бартер, ikkilamchi kredit bemalol bor. Bemalol berasizlar. Xo'p, shu qatordan boshlaymiz desa, shundan ketamiz. Usta, sizdanmi? Tushirsa bo'ladimi? Yili? Bir günlük mashina. Oqshom chiqqan. 319 60. Так, 27 09 2025. Style. Benzin, 14 kilometr. Bitdan keyin chiqqan. 14 kilometr. Balon ustingida 100 million. 300 so'm aytasizmi bahosini? 1-2 so'm kelishtirib qo'yamiz. Necha so'm? 59 lira bitta. 59 larang shitir bo'lsa. Tamam. Nomeringizni aytib bering. 91 278 42 44. Договор бартер? Yo'q, naqd beramiz. To'lqa narx. Havo. Ikkilamchi ham yo'q. Ikkilamchi bermaymiz. Naqd pulga sotiladi, do'stlar, to'lqa narx. Style variant Cobalt 2025. Ketamiz. Gentralar, Cobaltlar. Navbatdagi Cobalt Style avtomobili, 2023 yil mashinamiz. Hop, поколение metan gazlari. Краска? Краска yo'q, родной. Tekshirtirib bo'laveradi. Yurganlarini ko'rsatsangiz. 41 ming. Necha so'm deysiz bu? 155 deb topib kelasan. 155. Metan, setan ishlari to'shalgan, poligi, vapor poliklar hammasi tayyor. Tayyor. Vali tomon. 93'tan 882 66 76. Endi sal naqd pul bo'lsa, kelishtirib ham berasiz. Kelish- Davom aytgan sotilmaydi. Ava, kelishamiz. Договор бартер? Ava. Ya, bu naq. To'lqa narx qo'yadi. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi, og'a? Buni tushirtirish kerak axir. Odamlar Instagramda, YouTube'da ko'rishi kerak axir, kim narsa chiqardi. Tushirma, tushirma degan nimadan qo'rqadilar, bilmayman. Bu videomiz Cobalt Gentra bo'ladi, aralash bo'ladi ikkisi. Bemalol fikr olasizlar. 2023. Gentra oq avtomat. Metan gazlari bor. Motor holatlari. Kraskasini chiqmi usta? Kraska yo'q, bunday yo'q bunda. Avtomat axir, mexanikmi? Mexanik. Disk qo'yilganmi? Havo. Ha. Mexanik korobka. 9000 yurgan metan bor. Kraskalar yo'q. Metan gazlari bor ekan, 9000 probeg. Ichlari do'shalmagan, bir poliklarimiz bor. Kraskasi yo'q. Javob ham janob. Ustadan kelib tekshirtirib oladi. Kraskasini tekshirtiradi. Probeglarni ham tekshirib oladi. Probeglarni ham tekshirtiradi, hamma o'zini tekshirtiradi. Tamom, nomeringizni aytaman. 88lik 643 53 53. Necha so'm bahasi? Uni 155 olsa beraman. Kelishib Havo, berasiz. 1 so'm, yarim so'm qaytamiz ustiga. Ikkilamchi kredit, barter. Bor. Telefon beradilar. Havo. Navbatdagi Gentra avtomobili 2015. Metan gazlari bor. Ochilmagan axir motorlari. Yo'q, umuman ochilmadi pullar. Hali aynab boraversin. 87 ming probeg, Pullar bu ochilmadi. Metan gazlari bor, kraskalari. Kraska shu eshikda bir petnasi bor. U не страшный emas. Yo'q, chizilgan uchun bo'lmadi. Metan ham hali yaqinda qo'yildi. Bolalar ham yurgan. holatlari yaxshi. Hop. Poliklarimiz bor, Evagor poliklarimiz 87 ming probeg. Shuni ham bir ko'rsatib bersak. 83 ming ekan. Mana. Orqa holatlari. Ozon bilan yaqami bular? Ozon bilan yaqami bular? Shuni aytaman. Necha so'm bahasini? 100 so'm. 100 million. Ha, Nomeringizni aytib bering. 88lik 643 53 53. Ikkilamchi barter. Havo. Bor. Telefon orasida bemalol chiroyli bahoda qilib beradi. Bir eshikda bor ekan kraska 2015 83 ming probeg. 2023 yil Gentra avtomobili mexanika. Diska qo'yilgan. Diskalari qo'yilgan mashinamiz bor. Mexanik korobka, probeglari 34 ming yurgan, metan gazlari bor, motorlari umuman ochilmagan. Yo'q. Yurish demagan motori. Tirsam qo'yilmadi. Kraska 100% qildi. Tekshirtirib olaveradi. To'rt diska tozasidan bosilgan ekan, ajoyib bo'lib. Xo'p, bokoylari bularniki bemalol shu yerda yanglanadi. Probeglarni ham bir ko'rsatib beradi. 34 600. Bir polikimiz bor ekan, chexollari yo'q. Mashinamiz paketlari bilan turibdi do'stlar. Mexanik korobka bo'ladi. Necha so'm deysiz bahasini buni? 150 dan kelishamiz. 150 million. Keling, bunday qilib bering. Xo'p, nomeringizni aytib bering. 99 713 18 18. Договор barter. Bartel bor, yetmaganda bir oy turib qolamiz. Bir oy yarim oy yetmagandan turib berasiz. Mana, ajoyib. Bemalol telefon bo'ladi. Havoni mazasi yo'q-ku bugun. Yomg'ir yog'aman deydi. Sizlar uchun albatta xizmatdamiz. Bozorda savdo ajoyib, bozor bilan baribir yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Tushirsa bo'ladimi? Ha? Yili? 2018 yil Gentra oq svet. Metan gazlari bor. Yurgani 130 ming. 130 ming probeg. Motor ochilganmi? Klapon. Klapon buzilgan. Xo'p, kraskalari nechikmi? Tekshirtirib olaveradi axir. Yumshoq bolalarimiz bor. Ishlari do'shalgan. Eva poliklarimiz bor. Bahasi? 115. Nomeringizni aytib bering. 99 509 74 26. Договор bor. Yo'q. Yetmaganda bir oy, yarim oy. Baza zo'r. Bo'ldi. Bir oy bo'lmasam bir 15 kun. Ajoyib. Bu yetmaganda 15-20 kun turib beradi og'amiz. Состояния lari zo'r. Краска lari yo'q deb turibdi. Bemalol ustalaringizga kelib tekshirtirib olaverasizlar. Yaxshi, rahmat aka. Kobalt tushib hali bir ikki. Xo'p, navbatdagi Cobalt avtomobili. Nechanchi yil bor? Assalomu alaykum. 20. 2020, 156 ming пробег. Краска si родной. Краска yo'q, родной, эвакор polikli чехол lar bor. Necha so'm deysiz buni? 120. 120. Nomeringizni aytib bering. 97 515 88 66. Договор bor deyir. Kelishamiz. Yetmaganda bir oy, yarim oy turib berasizmi? Gaplashamiz. Bo'ldi. 120, metan gazlari bor, краска lari yo'q ekan. Родной ekan. Klapon ochilgan. Avtomat коробка. 2022 Style Cobalt. Yurganlari og'a? 11 ming kilometr. 11 ming. Benzin. Motor yurish demagan unda. Yo'q, родной mashina. Qancha ekanmi? 22. Краска larni ham javob. Javob. Tekshirtirib olaveradi. O'sha qurollar qo'yilgan. Avtomat коробка, краска lari родной. 11 560, эвакор poliklar, чехол larimiz bor, avtomat коробка bo'ladi. Benzinda ekan, mayli. Gaz yo'q ekan, benzinda ekan. Necha so'm deysiz buni? 47 bahasi, 147. 147. Kelishtirib berasiz axir. Qaytamiz. Xo'p. Nomeringizni aytib bering. 90lik 077 26 24. Договор bor. Naqd pul beriladi. Qo'lga naqd pul. Yetmaganda 15-20 kun. Notariusda gaplashamiz. Notariusdan. Telefon orqali egasi bilan bemalol gaplashaverasizlar. Родной narsa. Yaxshi, rahmat. Navbatdagi Cobalt avtomobili. Shuni svetoforlar bizadan. Xo'p, 2023, mexanik коробка avtomobil. Cobaltimiz. Metan gazlarimiz bor ekan. Mashina родной. Tekshirtirib olaverasizlar. Bemalol. Ustalarimiz. Yumshoq bo'lib qo'yilgan. Assalomu alaykum, Sambar. Xo'p, 26 300 yurgan ang. Ha. Yil necha dedingiz? 23. 2023 ang. Necha so'm deysiz buni? 150 deb o'tiribmiz. 150. Bir Sal so'm. qimmat emasmi? 1-2 so'm bo'ladi, baribir baho aytilaveradi. Kelishamiz. Kelishiladi. 40lara bitib boraman. Yo'q, 40lar. Ko'p emas, 1-2 so'm qaytamiz. Nomeringizni aytavering. 95 707 16 01. Договор bor ter? U yoqlarni bilmaymiz, bo'laveradi chiqar. Iloji bo'lsa naqd. Ava. Договор barter yo'q, unda yo'q. Договор barterga niyatimiz. Yetmaganda 15-20 kun turib bera olasizmi? Yuzma-yuz ko'rishib gaplashamiz. Tamom. Telefon orasizlar, bemalol. Gaplashasizlar. 23 ming пробег, 2023 yil Cobalt avtomobili, mexanik коробка. 150 million so'm aytilib turibdi, albatta kelishtirib beriladi. Lekin mashina holatlari zo'r ekan. Xo'p. Bugungi videoni shu bilan yakunlaymiz. Bemalol kanalning ichiga kirib, O'tib ko'rsangizlar bo'ladi, videolarimiz ko'p. Xudo xohlasa Spark, Matiz, keyin Damazlar ham baholarni bir qator sizlarga ko'rsatib boramiz. Instagram akkauntlarimiz bor. Shu videoni tagida turadi. Kirasizlar, ссылка ustidan bosasizlar, to'g'ri Instagram o'tirasizlar. Ana shu Instagramimizdan obuna bo'lib, bizlarni kuzatsangizlar bo'ladi. Rahmat hamma, hamma ishlarni omad.